Assalomu alaykum. Ma'ruzamizning mavzusi auskultatsiya asosida aniqlanadigan simptom va sindromlar. Yurak auskultatsiyasi bu yurak faoliyati vaqtida paydo bo'ladigan tovushlarni eshitish usuli. Auskultatsiyaning ikkita turi bor: bevosita va bilvosita. Auskultatsiyaning birinchi marta bo'lib klinik fanga fransuz olimi René Laennec kiritgan. Auskultatsiya uchun birinchi asbob stetoskop bo'lgan. Shunga o'xshagan stetoskoplar hozirgi vaqtda akusherlik amaliyotida ishlatiladi. Birinchi binaural stetoskopning ko'rinishi mana shunaqa edi. Bu esa birinchi fonendoskop ko'rinishi. Bu hammaga tanish bo'lgan zamonaviy stetofonendoskop. Auskultatsiyani o'rganishdan oldin yurak klapanlarini joylashishni eslaylik. O'ng bo'lmacha bilan o'ng qo'rincha orasida 3 tabaqali klapan joylashgan. Chap tomonda chap bo'lmacha bilan chap qo'rincha orasida mitral klapan joylashgan. Chap qo'rinchadan aorta boshlanadi. Aortada 3 ta yarimoysimon klapanlari bor. O'ng qo'rinchadan o'pka arteriyasi chiqadi va unda ham yarimoysimon klapanlari bor. Qon oqimi o'tayotganida yurak anatomik tuzilmalarining vibratsiyasi natijasida tovushlar hosil bo'ladi. Yurakning kundalang kesmasida klapanlarni ko'rishimiz mumkin. Mitral klapan, 2 tabaqali klapan. 3 tabaqali klapan, o'ng bo'lmacha bilan o'ng qo'rincha orasidagi klapan. Aorta klapani, yarimoysimon klapanlari bor va o'pka arteriya klapanlari. Yurak faoliyati vaqtida yurak tonlari hosil bo'ladi. Yurak sistolasi bu qo'rinchalar sistolasi. Yurak diastolasi bu qo'rinchalar diastolasi. Auskultatsiyada 4 ta ton hosil bo'ladi. Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi va 4-chi tonlar. Ular haqida keyinroq batafsil gapiramiz. Yurak klapanlarining ko'krak qafasiga proyeksiyasini bilishimiz kerak. Mitral klapan proyeksiyasi tush suyagining chap qirrasiga 3-4 qovurg'alar birikkan joyda. Aorta klapani tushning o'rtasida 3-qovurg'a tog'aylari satida. O'pka arteriyasi klapan proyeksiyasi tushning chap qirrasida 2-qovurg'a oraligida. 3 tabaqali klapan proyeksiyasi o'ng tomondan tushga 5-qovurg'a birikkan joydan chap tomonda tushga 3-qovurg'a birikkan joygacha chiziq o'tkazganimizda shu chiziqning o'rtasida joylashgan. Yurak klapanlarining ko'krak qafasiga proyeksiyasi yana bir bor e'tibor beringlar. Yurak auskultatsiyasi qoidalari. Auskultatsiya o'tkazish usuli. Auskultatsiya nuqtasi va auskultatsiya qilish qoidasi. Umumiy qoidalari, maxsus qoidalari bor. Yurak tonlarini eshitamiz, yurak ritmini aniqlaymiz, yurak qisqarish sonini 1 minut ichida hisoblaymiz, yurak shovqinlarini eshitamiz, yurakdagi tovushlarni baholaymiz. Auskultatsiyaning umumiy qoidalari. Ko'krak qafasidagi kiyimlar yechiladi. Auskultatsiya o'tkaziladigan joy tinch va osida bo'lishi kerak. Bemor turli vaziyatda eshitilib ko'riladi. O'tirgan holatda, turgan, yotgan holatda, o'ng va chap yonboshga egilgan holatda. Yurakni eshitish nafas chiqarish vaqtida nafasni ushlab turish fazasida amalga oshiriladi. Fonendoskop tanaga zich tegib turish kerak. Aniq bir sxema bo'yicha yurak tonlari, shovqinlari va ritmi tahlil qilinadi. Auskultatsiyaning 10 ta eshitish nuqtasi bor. 5 ta asosiy va 5 ta qo'shimcha nuqtalar. Birinchi nuqta yurak cho'qqisida joylashgan, bu yerda mitral klapan ishini baholaymiz. Ikkinchi nuqta tush suyagi o'ng qirrasida 2-qovurg'a oraligida aorta klapan eshitish nuqtasi. Uchinchi nuqta tush suyagidan chapda 2-qovurg'a oraligida o'pka arteriyasi klapani eshitish nuqtasi. 4-chi nuqta tush suyagi xanjarsimon usig'i asosida 3 tabaqali klapan eshitiladi. 5-chi nuqta Botkin Erb nuqtasi deb hisoblanadi. Bu nuqta aorta klapan eshitish uchun qo'shimcha nuqta deb hisoblanadi. Undan tashqari yana 5 ta qo'shimcha nuqta bor. 6-chi nuqta
Naunin nuqtasi deb ataladi va 3-chap qovurg'aning yuqori qirrasida tushga birikkan sohasida joylashgan. Bu nuqtada mitral klapan yetishmovchiligi nuqsonida sistolik shovqin eshitiladi, agarda bemor yotgan holatda bo'lsa. 7-nuqta xanjarsimon o'simtasida joylashgan. Bu nuqtada 3 tabaqali klapan ishini eshitishimiz mumkin. 8-nuqta liniya parasternalis sinistrada 4-5 qovurg'a oraligida joylashgan. Bu nuqtada mitral klapan prolapsida paydo bo'ladigan tovushlarni eshitish mumkin. 9-nuqta bo'yinturuq uymasida joylashgan va bu yerda aorta stenozida, aortitlarda, aorta aterosklerozida paydo bo'ladigan sistolik shovqin eshitiladi. 10-nuqta 5-qovurg'a oraligida oldingi yoki o'rta qo'ltiq osti chizig'i bo'ylab joylashgan bo'lib, bu sohada mitral stenoz nuqsonidagi tovushlarni eshitish mumkin. Bu yerda ko'rsatilgan asosiy 5 ta auskultativ nuqtalari. Mitral klapan eshitish nuqtasi, aorta klapan eshitish nuqtasi, o'pka arteriyasi klapan eshitish nuqtasi, 3 tabaqali klapan eshitish nuqtasi va Botkin-Erba nuqtasi aorta klapan uchun qo'shimcha eshitish nuqtasi. Bu yerda ham yurak eshitish nuqtalari va fonidoskop joylashuvi ko'rsatilgan. Yurak auskultatsiyada 4 ta ton hosil bo'ladi. 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi tonlar. Lekin normada faqat 1-chi va 2-chi ton eshitiladi. 3-chi va 4-chi tonlar past amplitudali bo'lib eshitilmaydi. Ularni borligini fonokardiografiya usuli tasdiqlaydi. Fonokardiografiya bu yurak faoliyati vaqtida paydo bo'lgan tovushlarni yozib olish usuli. Mana bu yerda fonokardiogrammada bizlar ko'ryapmiz. 1-chi ton, 2-chi ton va past amplitudali 3-chi va 4-chi tonlar. 1-chi ton. 1-chi ton sistolik ton bo'lib, qorinchalar sistolasi vaqtida paydo bo'ladi. Uzun pauzadan keyin eshitiladi va yurak cho'qqi turtkisiga va uyqu arteriyasi pulsatsiyasiga to'g'ri keladi. Yurak cho'qqi turtkisida va xanjarsimon o'simtasining asosida yaxshiroq eshitiladi va baholanadi. Uning 4 ta komponenti bor: klapan, mushak, qon tomir va bo'lmacha komponenti. 2-chi ton diastola vaqtida paydo bo'ladi, qisqa pauzadan keyin eshitiladi, yurak cho'qqi turtkisi va uyqu arteriyasi pulsatsiya bilan mos tushmaydi, aorta va o'pka arteriyasi klapanlarining yopilishidan hosil bo'ladi va diastolaning boshida yuzaga keladi. Yurak asosida yaxshiroq eshitiladi va baholanadi. Uning 2 ta komponenti bor: klapan va qon tomir komponenti. Xulosa qilsak, 1-chi ton yaxshiroq eshitish joyi bu yurak cho'qqisi, 2-chi ton yurak asosida. 1-chi ton uzun pauzadan keyin paydo bo'ladi, 2-chi ton qisqa pauzadan keyin. Karotidlar pulsatsiyasiga va cho'qqi turtkisiga nisbatan 1-chi ton mos tushadi, 2-chi ton mos tushmaydi. Tonlarni auskultatsiya usuli yordamida eshitib baholasak, fonokardiografiya usuli yordamida esa ko'rishimiz mumkin. FKGda pastida albatta EKG ham tushiriladi. Bu sistola va diastola taalluqli tovushlarni, tonlarni ajratish uchun. Mana bu EKGda sistola 1-chi ton, diastolaga mos kelyapti 2-chi ton. Taxikardiya vaqtida 1-chi va 2-chi tonlarni qiyoslash uchun uyqu arteriyasi pulsatsiyasi bilan mosligi aniqlanadi. Aytganimdek, 1-chi ton uyqu arteriyasi pulsatsiyaga to'g'ri keladi. Mitral klapan 1-chi nuqtada yurak cho'qqisida eshitiladi. Bemorning turgan, yotgan yoki chap yonboshga egilgan holatda nafasni chiqarish fazasida nafasni ushlab turish vaqtida eshitiladi. Aorta klapan
ikkinchi va beshinchi nuqtalarda eshitiladi. Bemorning yotgan, o'ng boshga egilgan holatda yoki tanani oldinga egilgan holatda nafasni chiqarish fazasida nafasni ushlab turish vaqtida eshitiladi. O'pka arteriyasi klapani 3-nuqtasida eshitiladi. Bemorning turgan, yotgan va chap yonboshga egilgan holatda nafasni chiqarish fazasida nafasni ushlab turish vaqtida eshitiladi. 3 tabaqali klapan 4-eshituv nuqtasida eshitiladi. Bemorning turgan, yotgan yoki o'ng yonboshga egilgan holatda nafasni chiqarish fazasida nafasni ushlab turish vaqtida eshitiladi. Endi birinchi ton xususiyatlari bilan tanishamiz. Normada birinchi ton ikkinchi tonga nisbatan yurak cho'qqisi va xanjarsimon o'siqga balandroq eshitiladi. Birinchi ton kuchayishi mitral stenoz, tireotoksikozda kuzatiladi. Qarsillovchi ton chap qorinchaning qon bilan to'lig'iga to'lmasligi natijasida kelib chiqadi. Susayishi esa klapan komponenti tushib qolish va mushak komponenti zaiflashishi natijasida kelib chiqadi. Birinchi tonning yo'qolishida birinchi ton o'rniga sistolik shovqin eshitiladi. Bu holat yurak yetishmovchiligida va bo'lmachalar fibrillatsiyasida kuzatiladi. Birinchi ton ikkilanishi atrioventrikulyar klapanlarning bir xil vaqtda yopilmasligi natijasida kelib chiqadi, ya'ni asinxron ish vaqtida. Birinchi ton kuchayishi fonokardiografiya usulida tasdiqlanadi. Fonokardiografiyada birinchi ton amplitudasi oshadi. Ikkinchi ton xususiyatlari. Normada ikkinchi ton yurak asosida balandroq eshitiladi. Susayishi diastole vaqtida klapan ravoqlari harakatchanligining kamayishi natijasida ularning to'liq yopilmasligidan yuzaga keladi. Yo'qolishi ikkinchi ton o'rniga shovqin eshitiladi. Klapan ravoqlarining umuman harakatsizligi natijasida ham yuzaga keladi. Ikkinchi ton aorta ustida kuchayishi aksenti katta qon aylanish doirasida qon bosimining oshishi natijasida yoki aorta devori sklerozi natijasida yuzaga keladi. Ikkinchi ton o'pka arteriyasida kuchayishi kichik qon aylanish doirasidagi gipertenziyasi bilan bog'liq bo'ladi. Ikkinchi tonning ikkilanishi qorinchalar ichi o'tkazuvchanligining buzilishida yoki o'pka arteriyasida bosimning oshishida kuzatiladi. Ikkinchi ton kuchayishi fonokardiografiyada tasdiqlanadi. Ikkinchi ton amplitudasi baland bo'ladi. Yurak tonlarining umumiy xususiyatlari. Ikkala tonning kuchayishi va susayishi va bitta tonning alohida kuchayishi va susayishi mumkin. Ikkala tonning kuchayishi kuzatiladi asteniklarda, isitmada, tireotoksikozda, mitral stenozda, anemiyada, jismoniy zo'riqishda. Ikkala yurak tonlarining susayish sabablari bular: 3-4 darajali semizlikda, sportsmenlarda, eksudativ perikarditda, miokardit va boshqa miokard kasalliklarida, aorta klapan nuqsonlarida, o'pka emfizemasida, qon tomir yetishmovchiligida. Ikkala tonlarning susayishi va kuchayishi sxemasi berilgan. E'tibor beringlar. Yuqori rasmda ikkala ton, birinchi va ikkinchi ton susaygan, pastki sxemasida esa birinchi va ikkinchi ton ikkalasi ham kuchaygan. Yurak tonlari ikkilanishi ham mumkin. Mana bu yerda ko'ryapmiz birinchi tonning ikkilanishini. Bu rasmda esa ikkinchi ton ikkilanishini ko'ryapmiz. 3-ton. 3-ton protodiastoli vaqtida qorinchalarga tez qon to'lishi vaqtida katta qon hajmining devorlarga urilishi natijasida kelib chiqadi. 3-ton nozik, doimiy bo'lmagan tovushdir. U ikkinchi tondan 0,12 sekund o'tib yuzaga keladi. Normada bolalarda va o'smirlarda eshitilishi mumkin. 4-ton sistolik tondan bir oz oldin yuzaga keladi.
U qorinchalarning qon bilan aktiv turishishi vaqtida bo'lmachalarning qisqarishidan hosil bo'ladi. Ushbu ton qorinchalar miokardi tonusining yo'qolishi natijasida vibratsiyasidan kelib chiqadi. Bo'g'iq, qisqa tovush sistolik tondan oldin hosil bo'ladi va birinchi ton ikkilanishini eslatadi. Miokard kasalliklari va yurak yetishmovchiligidan xabar beradi. Mitral klapan ochilish toni. Mitral klapanning sklerozlanishi natijasida klapan ochilishi vaqtida uning ravoqlarining voronka-simon o'sishi yuzaga keladi. Baland, qisqa tovush protodiastoli vaqtida ikkinchi tondan 0,12 sekunddan keyin yuzaga keladi. Tovush to'lqinlari xuddi bedana kuyiga o'xshaganligi uchun bedana ritmi deyiladi. Yurak patologik ritmlariga kiradi 3 ta ritm: bedana ritmi, galop ritmi va maятник-simon, ya'ni embriokardiya. Bedana ritmi patologik 3 a'zoli ritm bo'lib, mitral stenozi nuqsonida ko'proq uchraydi. Demak, bedana ritmi 3 qismdan iborat. Birinchi qism bu kuchaygan, qarsilovchi birinchi ton. Ikkinchi bu mitral klapan ochilish toni. Uchinchi qism esa bu ikkinchi ton. Keyingi patologik ritm bu galop ritmi, ya'ni o't dupuri ritmi. Protodiastoli vaqtida qorinchalarning tez tulishish fazasida qonning qorinchalar devoriga gidrodinamik zarba natijasida kelib chiqadi. O'shanda protodiastolik galop deb aytamiz. Presistolada bo'lsa presistolik galop, diastolani ichida mezodiastolik galop deb aytiladi. Hosil bo'lish mexanizmi. Miokard tonusi buzilishida bo'lmachalarning qisqarishi tufayli paydo bo'ladi. Galop toni birinchi, ikkinchi va uchinchi yoki birinchi, ikkinchi va to'rtinchi yurak tonlaridan yoki 1, 2, 3 va 4 tonlarning qo'shilib eshitilishidan hosil bo'lgan tonlardan tashkil topadi. Nozik, bo'g'iq qisqa tovush, yurak qisqarishlar soni minutiga 100 tadan ko'p bo'lgan holatda diastolaning barcha fazalarida eshitilishi mumkin. Bunda birinchi tonning susayishi kuzatiladi. O't dupuri ritmi doimo miokardning og'ir zararlanishidan dalolat beradi. Yurak shovqinlari. Yurak auskultatsiyasida bir qator holatlarda tonlardan tashqari yurak shovqinlari ham eshitiladi. Ular qonning turbulent harakati natijasida kelib chiqadi. Shovqinlar intrakardial va ekstrakardial shovqinlarga bo'linadi. Intrakardial shovqinlar yurak ichida paydo bo'ladilar. Ekstrakardial shovqinlar esa yurakdan tashqari paydo bo'ladigan shovqinlar. Intrakardial shovqinlar organik va funksional, sistolik va diastolik bo'lishlari mumkin. Qonni haydash va regurgitatsiya shovqinlari tafovut qilinadi. Shovqinlar shuningdek xarakteriga ko'ra, intensivligiga ko'ra, davomiyligiga ko'ra ham tasniflanadi. Sistolik shovqinlar. Sistolik shovqinlar sistola vaqtida paydo bo'ladi. Organik sistolik shovqinlar klapanlar, yurak papillar mushaklari, xordalar zararlanishi natijasida mitral klapan yetishmovchiligi, 3 tabaqali klapan yetishmovchiligi nuqsonlarida hosil bo'ladilar. Undan tashqari aorta og'zi torayishida va o'pka arteriya stenozida eshitiladi. Funksional sistolik shovqinlar qon oqimining tezlashishi natijasida va qonning ivishqoqligi kamayishida paydo bo'ladilar. Diastolik shovqin diastol vaqtida paydo bo'ladi. Organik diastolik shovqin klapanlarning zararlanishida, ya'ni aorta va o'pka arteriyasi klapanlarining yetishmovchiligida, mitral stenozi nuqsonida va o'ng atrioventrikulyar teshik torayishida paydo bo'ladi. Funksional diastolik shovqin aorta va o'pka arteriyasi stvoli chiqish qismining kengayishi natijasida aorta va o'pka arteriyasi klapanlarining nisbiy yetishmovchiligi vujudga kelganda eshitiladi. Intensivligi bo'yicha yurak shovqinlari kuchayib boruvchi, rombsimon, susayib boruvchi turlariga bo'linadi.
Auskultatsiyada shovqin eshitilsa, quyidagilarni aniqlash zarur. Birinchi, shovqinning yurak fazasi bilan bog'liqligi, sistolik yoki diastolik. Ikkinchi, shovqinning xususiyati, xarakteri, intensivligi, davomiyligi. Uchinchi, lokalizatsiyasi, ya'ni eng yaxshi eshitilish nuqtasi. To'rtinchi, shovqinning tarqalishi, ya'ni irradiatsiyasi. Funksional va organik shovqinlarning qiyosiy tashxisi. Aksariyat hollarda funksional shovqinlar sistolik xarakterda bo'ladi. Funksional shovqinlar o'zgaruvchan bo'ladi. Ular kuchayishi, husayishi, ba'zan tana vaziyatini o'zgartirgan holatda, jismoniy zo'riqishdan keyin yoki nafas aktining turli fazalarida umuman yo'qolishi mumkin. Ko'pincha funksional shovqinlar o'pka arteriyasi klapani ustida eshitiladi. Funksional shovqinlar qisqa, nozik, puflovchi xarakterga ega bo'ladi. Ma'lum bir cheklangan sohada eshitiladi, tarqalmaydi. Qayerda tug'ilsa, shu yerda o'ladi. Klapan zararlanishning boshqa belgilari bilan kechmaydi. Masalan, yurak kameralarining kengayishi, tonlarning o'zgarishi va boshqalar. Ekstrakardial shovqinlar. Bu shovqinlar yurakdan tashqari paydo bo'ladilar. Bularga perikard ishqalanish shovqini va plevra perikardial shovqin kiradi. Perikard ishqalanish shovqini revmatik, uremik va boshqa etiologiyali perikarditlarda kuzatiladi. Yurakni barcha sohasida eshitiladi. Fonidoskop bilan qattiq bosilganda va tanani oldinga egiltirilganda kuchayadi. Yurak qisqarishlari bilan sinxron ravishda hosil bo'ladi. Ya'ni sistola vaqtida ham, diastola vaqtida ham eshitiladi. Perikard ishqalanish shovqini o'zgarishi, yo'qolishi va qayta paydo bo'lishi mumkin. Plevra perikardial shovqin. Yurakka yaqin joylashgan plevra sohasining yallig'lanishida hosil bo'ladi. Yurak nisbiy tumto'qlik chegarasining chap qirrasida yaxshi eshitiladi. Plevra ishqalanish shovqini bilan birga kelishi mumkin. Nafas aktining turli fazalarida shovqin intensivligi o'zgaradi. Nafas olishda kuchayadi. Shunday qilib, bugungi ma'ruzada yurak auskultatsiyasi usuli, metodikasi, yurak tonlari, ularning o'zgarishi haqida, yurak shovqinlari, ularning tasnifi haqida ma'lumot berildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.